Ba'zi hofizlik qilmay qo'ydik. Gullar nechun sapsari o'tolmaydilar nari, umrimning moh paykali sayda zor o'tdimu, umrimning moh paykali ko'zi xumor o'tdimu, parpiragan to'lan oy sendan sarxush hoynahoy, ko'klamga to'kib chiroy ko'zi xumor o'tdimu, odatin qilmas kanda voya hey, tunim bedor etdimu, hey, odatin qilmas kanda voya hey, tunim bedor etdimu. Hey, endi mana ilhom kelib qoldi. Orada mana reklamalar, mana skuter ustamiz Hamidjon aka, mana kelaverasizlar. Namangan viloyati Pop tumani Orom nuqtasida. Telefon nomerlarini aytib yuboraylik. 94 271 74 55. Ha, kelishlari mumkin. Faqat yakshanba dam olish kuni ekan. Boshqa kunlari kelaverasizlar. Ana ustasi ular mana. Tanib olinglar. Ketdi. Endi biz ijod qilamizda. Kelaverasizlar. Mana veligimni olib keldim. Nima deydi? Ana shu.